Abdullah kim ana ben bu turbo motor dedim. Ben o üçü çünmüyüm ha. Yenge çıkıyorken 10x'li hem turbo motoru deyken. İyi bu maşınaki 80 benzin, 92'ni hem oyla kuyuş gereken. O zaman ne mi farkı var bunu? Ne mi bu ne kadar benzinlerini kuyubu muydu? Bu turbinali motor. Bilasiz turbina havoni ko'p tiqib beradi bosim ostida. Bosim ostida tiqqandan keyin unga yaxshi smes kerak, ya'ni yaxshi benzin kerak. Ko'pchilik turbo haydaydigan akalarimiz o'ylashadi 80 emas 92 quysa bo'ladi. Aslida 92 ham quyib bo'lmaydi. Kitobini ochib ko'rsanglar ham yoki kapotini ochib ko'rsanglar ham o'sha 95 yoki bak kirishkasida ham kak minimum 95 degan yozuv turadi. Smes yaxshi bo'lsa avtomobil rasxod kam bo'ladi. Avtomobil motoriga zarar yetkazish kamroq bo'ladi. Ya'ni 92 benzinda bir xil Tracker 2 avtomobillarning svichalari kuyib ketyapti. O'zlikcha ortiqcha rasxodga tushmaydi va yaxshi benzinda ham rasxod kam bo'ladi. Tushunarli. Demak, bir qism puldan qochaman deb arzonroq benzin quyib qo'ysa, bizda svicha muammosi, motor muammosi va yana nima muammosi? Benzin rasxod oshib ketishi bilan o'zi bunaqa bo'lib, naborot oshib ketib qolar ekan-da. Undan ko'ra shu 95 benzin quyib, maza qilib yurgan yaxshi bosib. Tushunarli.